Yoshlar ishlari agentligi hamda AMLM taqdim etadi. Assalomu alaykum. Bizda maslahat dasturining bugungi sonida Belarusiyada o'qishga va ishlashga yo'l olgan yurtdoshlarimiz uchun kerakli maslahatlarni berib o'tamiz. Belarusiya Respublikasi Yevropa markazidagi davlat. Maydoni 207,6000 kvadrat kilometr. Aholisi 9,5 million kishidan ortiq. 6 ta viloyat, 118 ta tuman, 102 ta shahar va 109 ta shaharchadan iborat. Poytaxti Minsk shahri. Rasmiy tillari belaruscha va ruscha. Pul birligi Belarus rubli. Telefon prefiksi +375. Davlat tuzumi. Belarusiya Respublikasi unitar demokratik ijtimoiy huquqiy davlat. 1996 yilgi referendumda qabul qilingan konstitutsiya amal qiladi. Davlat boshlig'i aholi tomonidan 5 yil muddatga saylanadigan prezident. Qonun chiqaruvchi vakolatli organi Millat Majlisi bo'lib, u Vakillar palatasi va Respublika kengashidan iborat. Vakillar palatasining hamma 110 deputatini aholi saylaydi. Respublika kengashining 64 deputatidan 56 nafari mahalliy kengashlar tomonidan saylanadi. 8 nafari prezident tomonidan tayinlanadi. Millat Majlisining vakolat muddati 4 yil ijroiy hokimiyatni bosh vazir boshchiligidagi hukumat Vazirlar kengashi amalga oshiradi. Bosh vazirni Vakillar palatasining roziligi bilan prezident tayinlaydi. Tabiati. Belarusiyaning yer yuzasi tekislik bo'lib, shimoli g'arbida botqoq bosgan pastliklar va ko'llar juda ko'p. Janubi g'arbdan shimoli sharq tomon Belarus qirlari cho'zilgan. Eng baland qismi Minsk qirlari. Dengiz sathidan 345 metr baland Dzerzhinskiy tog'i bor. Belarus qirlaridan janubi sharqda qator tekisliklar, shimoli g'arbda Marina tepaliklari joylashgan. Belarusning janubiy qismini botqoqlashgan keng past tekislik, mutlaq balandligi 100-150 metr bo'lgan Belarus Polesiyasi egallaydi. Qoqlik o'tloqlar orasida balandligi 5-8 metrli qum tepaliklari ko'p. Qumlik joylar qarag'ayzor bilan qoplangan. Foydali qazilmalardan kaliyli tuz konlari bor. Starobin va Petrikov konlari. Janub va janubi sharqda tosh tuz. Pripyat hududida neft ko'mir bor. Iqlimi kontinental. Atlantika havo massalari uni ancha yumshatib turadi. Yanvarning o'rtacha harorati janubi g'arbda +4.4 daraja, shimoli sharqda +8 daraja, iyulniki +17 daraja. Janubda +18.8 daraja bo'ladi. O'rtacha yillik yog'in miqdori 550-700 mm. Yog'inning ko'p qismi yoz oylariga to'g'ri keladi. Botqoqliklar, daryo va ko'llar ko'pligidan yerlari zax. Vegetatsiya davri shimoli sharqda 178 kun, janubi g'arbda 208 kun davom etadi. Eng yirik daryolari Dnepr, g'arbiy Dvina va Nemandr. Bu daryolarning ko'p qismida yog'och oqiziladi. Eng yiriklarida kema qatnaydi. Ba'zi daryolarda gezlar ham qurilgan. Belarus ko'llarining eng yiriklari Naroch, Asfey, Drisviati, Chervanoye, Vigonovskoye. Tuprog'i asosan unumdorligi yuqori bo'lmagan chimli podzol va to'rq botqoq tuproq. Daryo qirg'oqlarida esa alluvial tuproqlardan iborat. O'rmonlar. Belarusiya aralash o'rmonlar mintaqasida joylashgan bo'lib, maydonining 30%dan ko'prog'i o'rmon bilan qoplangan. Igna bargli va keng bargli o'rmonlar, o'tloqlari va botqoq o'simliklari ko'p. Qarag'ayzorlar, qayinzorlar va qayrag'azorlar, zarang kabi keng bargli daraxtzorlar katta maydonni egallaydi. Tulki, olmaxon, quyon, suvsar, oq sichqon ko'p. Bug'u, qo'ng'ir ayiq, silovsin, los, elik, to'ng'iz, yumron qoziq, bo'ri uchrab turadi. Daryo va ko'llarda lesh, tovon baliq, cho'rtan, laqqa, ilon baliqlar, andatra bor. Suvda suzuvchi qushlar ham ko'p tarqalgan. Aholisi: mamlakatda belaruslardan tashqari ruslar, polyaklar, ukrainlar, tatarlar, yahudiylar va boshqa millat vakillari ham istiqomat qilishadi. 68.9% aholi shaharlarda istiqomat qiladi. Davlat tili belarus va rus tillari. Xo'jaligi: Belarusiya ko'p tarmoqli qishloq xo'jaligi rivojlangan industrial davlat. Mashinasozlik, kimyo, neft kimyosi, to'qimachilik va oziq-ovqat sanoati ravnaq topgan. Qishloq xo'jaligida kartoshka va zig'ir tolasi yetishtirish, sut, go'sht chorvachiligi, cho'chqachilik va parrandachilik rivojlangan. Sanoati. Sanoatida elektr energetika, yoqilg'i, metallurgiya, mashinasozlik va metalga ishlov berish, kimyo va neft kimyosi, yog'ochsozlik, binokorlik materiallari, omiqda yem, tibbiyot sanoati, mikrobiologiya va matbaachilik keng rivojlangan. Sanoat mahsulotlarining 3dan 2 qismi yirik shaharlarda, shu jumladan 25% Minskda ishlab chiqariladi. Foydali qazilma konlari kam bo'lgani holda sanoat majmuida ishlab chiqarish sanoati ustun. Bu tarmoq yuk avtomobillari, avtobuslar, mototsikl, velosiped
velosipedlar, traktorlar, qishloq xo'jaligi, qurilish, meliorasiya va motorlar, uskunalar, avtomat liniyalar, robotlar, temirchilik, burg'ulash, savdo uskunalari, yengil sanoat va oziq-ovqat tarmoqlari uchun texnologiya vositalari, podshipniklar, elektron hisoblagich mashinalar, televizorlar, radioprioyomniklar, sovutish va muzlatish uskunalari, foto va kinoapparatlar, dozimetrlar, soatlar ishlab chiqariladi. Kimyo va neft kimyosi sanoatida madanli o'g'itlar, kimyoviy tola va iplar, plastmassa va smolalar, shinalar, rezina texnika buyumlari, polimer va lak bo'yoq va ro'zg'or buyumlarini ishlab chiqaradi. Yengil sanoatda to'qimachilik, zig'ir tolasi, jun, shoyi, ip gazlamalar, trikotaj, kiyim-kechak, poyabzal, charm va mo'yna buyumlari ishlab chiqarish rivojlangan. Oziq-ovqat sanoatida go'sht, yog'moy va sut mahsulotlari ishlab chiqaradi. Yog'moy, baliq, qand shakar, nonvoylik, makaron, meva-sabzavot konservalari, pivo ishlab chiqarish sohasida katta quvvatga ega korxonalar mavjud. Yoqilg'i sanoati neft, gaz, qazilma boyliklar va qayta ishlashni o'z ichiga oladi. Yog'ochsozlik yalpi sanoat mahsulotining 5% ga yaqinini beradi. Bular taxta, mebel, qipiq tolali plita, faner, parket, gugurt, sport anjomlari, qog'oz, karton, o'rmon mahsulotlaridir. Qishloq xo'jaligi. Belarusiyada qishloq xo'jaligiga yaroqli salkam 9.3 million gektar, shu jumladan 6.2 million gektar haydaladigan yerdan foydalaniladi. Yerlarning tekisligi, tuproqning o'rtacha unumdorligi, issiq va namning yetarliligi, mehnat resurslarining mavjudligi qishloq xo'jaligini rivojlantirish uchun qulay sharoitdir. Belarus milliy daromadining 20% ga yaqini qishloq xo'jaligiga to'g'ri keladi. Keyingi yillarda isloq qilingan kolxoz va savxozlar o'rnida yangi ishlab chiqarish tuzilmasi uyushmalar, aktsiyadorlik jamiyatlari, shirkatlar va boshqalar paydo bo'ldi. Ular donli ekinlardan javdar va arpa, shuningdek bug'doy va suli, qorabashoq, makkajo'xori, tariq, lavlagi yetishtiradi. Mamlakat kartoshka bilan o'zini o'zi ta'minlaydi va bir qismini chetga sotadi. Don va dukkakli don ekinlari yalpi hosilning qariyb 70%, kartoshkaning 40% chorva mollariga beriladi. Katta shaharlar atrofida bog'dorchilik va dehqonchilik yo'lga qo'yilgan. Asosiy ekinlari: karam, bodring, pomidor, turp, piyoz, sarimsoq piyoz, sabzi va hokazolar, meva va rezavorlardan olma, nok, olxo'ri, olcha, gilos, qorag'at, malina, qulupnay ko'proq yetishtiriladi. Chorvachilikning asosiy tarmog'i qoramolchilik va cho'chqachilik. Parrandachilik yuqori darajada markazlashtirilgan. Ayrim yirik xo'jaliklar qo'ychilikka ixtisoslashgan. Yilqi ko'paytiradigan ot zavodlari bor. Hayvonotchilik ham birmuncha rivoj topgan. 10 ta ixtisoslashgan hayvonot xo'jaligi va firmasi Norka, Qorakuzan, Yaltiroq qora tulki, Shimol tulkisi, Nutriya boqadi. Asalarichilik respublika qishloq xo'jaligi uchun an'anaviy tarmoq. Belarusiyada ish haqlari qancha? Ta'kidlash joizki, mamlakatda ish haqlari quyidagi omillarga qarab bir-biridan o'zaro katta farq qiladi. Mintaqa: farq 1.5 dan 2 martagacha bo'lishi mumkin. Xodim ishlaydigan faoliyat doirasi: eng yuqori ish haqi sanoat va moliyaviy sohada, eng kami qishloq xo'jaligi va ijtimoiy sohada. 2019 yilda Belarusiyada bir ishchining o'rtacha ish haqi taxminan 795/20 belarus rublini tashkil etdi. Hozirda mamlakatda quyidagi kasblar eng talabgir hisoblanadi: sotuvchi konsultant, muhandis, dasturchi, IT tahlilchi, tibbiyot xodimi, pedagog. Biroq talab har bir sohada eng yuqori ish haqi degani emas. Moliyaviy menejerlar va dasturchilarning ish haqi haqiqatan ham yuqori. Mos ravishda 1481 va 2460 belarus rublini tashkil etadi. Ammo o'qituvchilar faqat 538 rublga, sog'liqni saqlashda esa atigi 615 rublga ishlashlari mumkin. Taqqoslash uchun biz boshqa faoliyat sohalaridan o'rtacha ish haqini keltirib o'tamiz. Qishloq xo'jaligi ishchilari, o'rmon va baliqchilik ishchilari taxminan 543 rubl, quruvchilar 779 rubl, ijtimoiy ishchilar 435 rubl, transport 844 rubl, madaniyat xodimlari, kutubxonalar, muzeylar va boshqalar 430 rubl. Belarusiya Respublikasidagi eng yuqori ish haqlari aviatsiya sohasidagi ishchilarga beriladi. Ularning o'rtacha ish haqi 2083 rublni tashkil etadi. Kimyoviy sohada ishlaydigan belarusliklar 1122 rubldan, tog'kon sanoatida ishlaydiganlar 1212 rublgacha maosh olishadi. Neftni qayta ishlash sohasidagi ishchilarning ish haqi 1228 rublga teng. Moliya va sug'urta sohasidagi mutaxassislarning har biri taxminan 1394 rubl oladi. Telekommunikatsiya xodimlarining maoshi 1189 rubl atrofida bo'ladi. Belarusiyadan ish topish masalasida muayyan so'rovni kiritgan holda ishonchli saytlarga murojaat qilishingiz lozim. Shuningdek, bu borada Tashqi mehnat migratsiyasi agentligidan ham batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Dastur so'ngida agentlik
shirkatning respublika bo'yicha manzillari va aloqa raqamlarini matn ko'rinishida berib o'tamiz. Xorijdan ish topishda firibgarlik yoki odam savdosi qurboni bo'lmaslik uchun hamisha ishonchli, rasmiy va tekshirilgan ma'lumotlarga tayanib ish ko'ring. Musofirlikda albatta vatanni sog'inasiz. Shu bois aynan siz uchun yangi formatdagi BSTV onlayn teleradio kanali o'z faoliyatini boshladi. BSTV butun dunyo o'zbeklarini birlashtiruvchi media ko'prikdir. Biz bilan vatanni yaqindan his eting. Xayr, salomat bo'ling. Ushbu loyiha O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi tomonidan davlat ijtimoiy buyurtmasi asosida moliyalashtirilgan.